Abilxan Amankulni juda chiroyli g'alabaga erishgandi ochig'i o'shanda Saidjamshid. Hozir yana shunday bir g'alabani qayd etish vaqti keldi. Shunda yana bir medalni o'zimiz uchun naqd desak bo'ladi. Uning probasini keyin aniqlab olamiz. Rossiyalik sportchiga qarshi jang bo'ladi. Boshladik do'stlar, kuzatamiz Saidjamshid qizil libosda va u markazni egalladi. Darhol birinchi zarba ham uning hisobida o'ng qo'lda kuchsiz, lekin tegdi. Balki mana bunisi ham tegdi. Mana bunisi ham 3ta bir xil zarba o'ngdan. Uf, 4-inchisi ulab yuboryapti. Poker. Endi kuchsiz zarbalar to'g'ri, chunki asosiy zarbasini chap qo'lda ushlab turibdi. O'ng qo'lda oldindagi qo'li bilan yetib boryapti osonlik bilan manzilga. Ehtiyot bo'lish kerak. Tailandlik bokschi ham urinishlarni amalga oshiryapti. Mana hozir birinchi zarbasini yo'lladim. Aniq to'g'ridan. Qo'llari qulochi biroz uzunroqdek. Ha. Shunday bo'yi ham balandroq raqibning. Endi bu hali boksda to'liq ustunlik degani emas. Ma'lum ustunliklarni beradi, to'g'ri. Ammo o'ziga xos qiyin noqulay jihatlari ham bor buning boksi uchun. Ikkita aniq zarba. Yana bir o'ng qo'lda o'zi hozircha mana bu ortda qolgan soniyalar ichida mana shu o'ng qo'l zarbasi bizga ko'proq foyda keltirdi menimcha. Juda berilib ketmaslik haqida Rahmatjon Ro'zoxunov aytmoqda. Harholda uning ovozi eshitilyapti hozircha. Tailandning sportchining harakatlari o'x. Juda intensiv bo'lsa ham, ya'ni ko'pdek ko'rinsa ham, aksari besamar ketyapti. 80% haligi hisobga olmasa bo'ladigan harakatlar. Yana bir zarbani qo'yib yubordi raqib. To'g'ridan hop. Mana shunday raqibning urinishlari esa tegmayapti, sababi Saidjamshid qochishga muvaffaq bo'lyapti. Yaxshi qilib o'ynayapti. Boks shaylik deyapti. Oh, ana ikkita qo'yil Saidjamshidning quroli ekan bu. Avvalgi janglarda ilg'amagandim. Aynan shu o'ng qo'lda berayotgan zarbasi aslida xavfliroq bo'lib qolyapti har holda mana bu raundda. Ha, to'pni ham unutmayapti to'g'ridan tanaga. Eh. Raqib jahlini chiqaryapti Saidjamshidning. Oh, ikkalasi ham ulgurdi menimcha. Ha, ba'zi harakatlari yoqmadi vatandoshimizga, ya'ni bitta holatdan tashmasam ortdan zarba yo'lladi, shundan keyin ta'sir qildi Saidjamshidning kayfiyatiga. Balki atayin qilayotgandir, bunday provokatsiyaga uchish yaramaydi, qani. Ochkolar. O'zbekistonlik bokschiga 3ta hakam ustunlik bergan, raqibga esa 2ta hakam, Zimbabve Taypeylik hakamlar, demak, Tailand vakili ustun deb hisoblashgan. Bilmadim, bilmadim. Mana bunday zarbalarni ko'p o'tkazib yuborganda, ayniqsa o'tkazib yuborgan joylarimizni ham topishdim. Bu yerda hammasi joyida, mendan pastga emas. Jang bilan, zarbalar bilan ko'rsatib qo'yish kerak raqibga. Yaxshi, o'ng qo'lda yana boshlab yubordi birinchi raunddagi harakatlarni. Yomon emas. Ajoyib dastlab raqibning zarbalaridan qochib, ortga tusarildi va darhol kirib bordi. Tezlik bilan kirib bordi va 2ta zarba yo'lladi. Ayniqsa birinchisi juda kuchli edi. O'ng qo'lda, munis chap qo'lda.
tanaga tegdi dedi murabbiylar. Ehtiyot ham bo'lish kerak albatta. Mana mana. Yo'q, yopdi bu safar. Ham o'zi texnik noto'g'ri zarba yo'llab qo'ydi. Mana shunday zarbalarni birinchi raundda raqib yo'llagan. Mana bunisi endi hamma jihatdan to'g'ri. Ha, yopyapti. Birinchi raunddagi xatolardan xulosa qildi biroz tailandlik bokschi. Xuddi Rossiya kabi Tailand boks federatsiyasi nomidan ishtirok etishga majbur bo'lyapti. Tailandlik bokschilar o'z mamlakati bayrog'i emas, federatsiya bayrog'i bilan. Bunisini ham yopdi, cho'chib qoldi. O'rganib ham. Endi mana boshqa choroq yo'llarni izlasak bo'ladi. Oh, uppercut bilan darhol kirib borgandim. Pastdan yuqoriga. Ehtiyot bo'lish kerak, himoyani biroz esdan chiqardik shu soniyada. Shunday holatlarda Abdumalik Halokovning uslubi yaxshiroq deb ko'rinadi. Ya'ni agar raqib biroz boksdan tashqari harakatlarni amalga oshirsa, bunga javob berish kerak. Xuddi shunday harakatlar. Yaxshi, tegmadi xolos. O'z istagandek. Ortiqchalik qildi. Tanaga kuchli zarbani o'tkazib yubordi. Yaxshi, mana shu ham yaxshi. Javob berish kerak. Shunchaki qabul qilib asabiylash yaramaydi. Raqibni shunday holatga solib qo'yish kerak va Saidjamshid to'g'ri qilyapti. Hozir ochkolarni ko'raylik. Og'ir raund o'tdi. Birinchisidan ko'ra og'irroq deb ko'rindi qani. Bu safar o'rin almashdi. Ya'ni bizga 2 hakam, raqibga 3 hakam. Tenglik yuzaga kelyapti. Tenglik do'stlar. 3-chi raund hal qiluvchisi bo'ladi. Har tomonlama diqqat bilan kuzatishimiz kerak va Saidjamshid bor kuchini namoyish etishi lozim. Raqibning qandaydir ortiqcha harakatlariga e'tibor bermasligi menimcha to'g'ri bo'ladi. Bizga hakamlarning qanday baholash olib borayotganlarini, ya'ni ko'rsatib berishdi. Menimcha stoldagi jihozlarga e'tibor qaratdingiz. Boshladik. So'nggi hal qiluvchi raund. Saidjamshid. Yomon emas. Hujum bilan boshladik. Tashabbus bizda. Endi ustunlik ham bizda. O'ng qo'ldagi zarba tekkandi, lekin tirsak ulanib ketdi deb ko'rsatmoqda hakam. Ringdan referi. Davom ettirdi, to'xtamadi, to'xtamayapti. Endi hozir qiyin bunday klinch holatida aniq zarba yo'llash. Mana yulib ol degan buyruq ham berildi. Bu hujum birinchisi bizga yozilgan, keyin raqib ham javob berdi. Tempni tushirishga o'ynayapti tailandlik bokschi. Ochiq klinchga kiryapti, ushlab qolyapti Saidjamshidni. Shunda yo'liga o'tdi. Mana bu zarbani esa qabul qilib oldi bu ishlari uchun. Mana yana ushlab qolyapti. Endi to'g'ri, bu ham bir boksning qismi, ammo
bilmadi. Qani shu raundning o'zida, demak, Saidjamshid chiqib ketish kerak bu raqibning usulidan. Zarbalar almashinuvi, mana bunisi esa bizga, qani bunisi ham manzilga qanchalik yetdi? Yo'q, davom ettiryapti savollik bokschi. So'nggi 50 soniya. Ozgina ishlash kerak. Ha, g'alaba biz tomonimizda bo'ladi, yaxshi. Mana bu zarba ham aniq o'ng qo'lda jag' qismiga aniq tegdim. Yana so'nggi soniyalarda to'liq ustunlik bor, himoyadan o'tib keta olyapmiz. Mana hakam ham tushundi, taylandlik bokschi nima qilayotganini ogohlantirish berdi. Mana o'ng chap qabul qilib ol. Jongjoho so'nggi soniyalarda yana bitta hujumga ulgurish kerak, ishonch bo'ladi shunda. Qani Saidjamshid, qani yomon emas bo'ldi. Bo'l. Lekin 3-chi raundni menimcha ko'proq aniq zarbalar bilan o'tkazdik. Mana ishonch ham bor, borib raqib tomonga jang uchun minnatdorchilik ham bildirdi Saidjamshid. Hozir endi bu yog'iga hakamlarning bahosini kutamiz. Ochig'i 3-chi raundda zarbalar biz tomonimizdan aniq ko'p yo'llandi. Aniqlik borasida ham menimcha ustunlikka egamiz, lekin hozir ko'ramiz. Oxirgacha kutamiz. O'zida ishonch bor Saidjamshidning. Inglaymiz, navbatdagi bokschimiz yarim final ostonasida. Oh, nima degan gap bu? Bilmadim. 3-chi raundda masala hal bo'lish kerak edi. Undan avval tenglikni ko'rgandik, lekin 3-chi raundda nahot Jongjoho ko'proq aniq zarba yo'lladi. Ha. Deyarli shunday kayfiyat. Deyarli. Afsus, hakamlik hali ham ideal emas. Eshitdingiz-a?